Hammasi tayyormi? Ha, yaxshi. Suv olib kelsam bo'ldi. Bo'ldi. Bugun juda muhim kun. Shu loyihamizni italiyaliklar bilan amalga oshira olsak, marra bizniki. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'ylagingni almashtirib ol. Aha. Alo. Ko'nmayaptilarmi? Tushundim. Xo'p. Ketishim kerak. Zarur ishim chiqib qoldi. Javohir. Bu yog'ini o'zing eplaysan endi. Voy, qanaqasiga Erkin aka, ular siz deb kelishyapti-ku, men bitta o'zim nima qilaman? Kechroq ko'rishsak-chi. Qo'ng'iroq qil. Uni iloji yo'q, ikkida uchib ketishadi. Nimadir qilaylik, Erkin aka. Shoshirmay turgin. Erkin aka. Bo'ldi. Ketdim. Erkin aka, Menga qara. Avvalo men nomdan uzr so'raysan. Muzokaralarni o'zing o'tkazasan. Men qila O'zing. Bu yog'i peshonada. Eplaysan. Senga ishonaman. Amakim, kenayim yaxshimilar? Yaxshilar, ishdalar. Ahvol chatoqmi? Dodamga bugun payshanba, Erkin akam kelmaydilar desam, yo'q, bugun juma, meni aldayapsan deb holi jonimga qo'ymayaptilar. Sizni bezovta qilgim kelmagandi. Qanaqa bezovta? Nima qilay, Yur. sizdan boshqasiga ko'nmasalar. Yura qol. Kim o? Kim? Kim o? Senmisan Erkin? Assalomu alaykum. Dodam, Ha, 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 keldingmi menman. bolam? Erkiningiz keldi. Ke, bolam. Sizni kuttirib qo'ydim, a, dodam? Yo'q, kuttirmading bolam. Ana Zumrashani ko'rmaysanmi? Bugun payshanba kelmaydilar deb bahona qilyapti. Ha. Ha, endi turgandir yoningda boshini egib. Bahona qilganim yo'q, doda. Ha, endi e'tibor qilmang. Yoshda, yosh. Xo'sh, tayyormisiz? Ketdikmi? Bolam, saxir bo'lib yurolmay qolgandan beri tayyorman. Shu hazilkashligingizni yaxshi ko'raman, dodam. Qani keling. Ana endi qo'limga tushdingiz. Qani? Ha, dodam o'zimmi? Joylashib oldingizmi? Xo'p, sen shu yerda bo'l. Ha, ana endi yalpilayapsiz. Narsa bo'ldi. Yana uylantiramizmi deyman, dodam? Qo'ysangchi bolam. Ko'chada dovcha pishganda menga o'xshagan tursa kimga ham kerak? Dodam ko'rdingizmi? Nodir nabirangiz sizni o'ylab xonalaringizni tozalab qo'yibdi. Bu xona sen kelganingdan keyin tozalanadi. Hoji doda, bu yog'i lof ketdi-ku. Hazillashdim bolam. Shu Nodirboy bolam baraka topsin. Vannadan boshqa hammasini eplaydi. Iloyim yaxshi joylardan ato qilsin. Iloyim, iloyim. Endi dodam hali uylansin. Vannani ham eplab ketadi. Hoji dodam, endi menga ruxsat. Ketdim endi. Duo qiling. Hozir, hozir, shoshma, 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 shoshma. Ha, mana. Ha, topdim. Voy, bo'ldi endi. Qo'ysangizchi, kerak emas. Endi bir kam ko'stingga ishlatarsan. Ha, ha, ha. Ana, mana u senga. Xo'p, rahmat. Bu senga. Yo'q, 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 doda, kerak emas. Ol, ol. Ha, mayli. Olsangchi bolam. Qani endi, ilohi amin. Amin. Tinchlik, xotirjamlik, umrlaringdan baraka topinglar. Alloh, Allohu akbar. Ha, endi pulingizni bering, joyiga qo'yamiz. Ha, yo'q, o'zim boylab qo'yaman. Erkin aka, ishlaringiz ham qolib ketdi, aka. Xafa bo'lmaysiz, shunaqa injiq bo'lib qolganlar. Qariganimizda hammamiz yosh bola bo'lib qolamiz. Yo'q, e. Mayli Erkin aka, charchamang. Sog' bo'ling. Dodamga qara. Bor. Alo. Erkin aka, tuzumsiz. Tinchlikmi ish qilib? Tinchlik, tinchlik. Italiyaliklar nima bo'ldi? Ular sizni so'rashdi. Shartnomani bekor qilishdi. O'zi nima bo'ldi? Xullas, 81 yoshli dodam borlar. Qandli diabetda deb 10 yildan beri azob chekadilar. Ko'z yaxshi ko'rmaydi, oyoq yaxshi yurmaydi. Ularni faqat men cho'miltiraman. Amakim, dadam, hech kimga ishonmaydilar. O'zing kel deydilar. Bugun boradigan kunim emas edi. Lekin tez kelsin deb janjal ko'tardilar. Borishga majbur bo'ldim. Cho'miltirdim, soch soqollarini to'g'riladim. Xursandliklarini ko'rsang. Yana xizmatimga 5000 so'm berdilar. 5000. 5000 so'mmi deb 5 million dollardan voz kechdingizmi? Ey Javohir, hayotda puldan ham muhimroq narsalar bor. Ana o'sha payt to'g'ri qaror qilib bilish kerak. Insonni inson qiladigan narsalar shu aslida. Bo'pti. Ertagacha. Bo'ldi aka, tushundim. Ertagacha. Erkin aka, aytsam ishonmaysiz. Buongiorno, signor Pagossi. Janob Pagossi, yaxshimisiz? Yurtingizga yaxshi yetib oldingizmi? Sua pace. Prima di tutto, voglio scusarmi. Avvalo men sizdan bugungi uchrashuvda janob Erkin bo'lmaganlarga uzr so'rayman. Sì, è stato inaspettato. Bu biz uchun kutilmagan bo'ldi. Bu kichik investitsiya emas edi. Biz loyihaga ishondik. Rahbaringizni ko'rmoqchi edik. Bu so'nggi qaror nuqtasi edi. Lekin afsus. Signor Pagossi. Janob Pagossi, aybdormiz. Uzr so'raymiz. Ammo bir narsani aytishim kerak. Ma'lum bo'lishicha, uni 81 yoshli buvasi bor ekan. U kishi faqat unga ishonadi. Bugun chaqirganda u yo'q deya olmadi. Cosa? Nima? To'xtang. Il suo capo è andato U dal buvasini nonno. oldiga ketdimi? Tushundim. Capisco, ho spiegato tutto al mio Men capo. boshliqqa aytaman. Se è vero, Agar bu siamo rost bo'lsa, pronti a biz collaborare hamkorlikka anche tayyormiz. noi. No, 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 no. Men buni hamkorlik uchun aytmadim. Shunchaki bilib qo'yishingiz uchun dedim. Signor, da noi il Bizda kattalarga hurmat juda jiddiy. Ma abbiamo dimenticato Bizda ham questi shunday edi. valori. Se ha scelto Agar il u nonno pul o'rniga invece buvasini dei soldi, tanlagan bo'lsa, allora demak è u una ishonchli persona inson. leale. Biz rozimiz. Grazie. Informerò Rahmat. il nostro Buni boshliqqa capo. yetkazaman. Ci sentiamo Yana aloqaga presto. chiqamiz. Grazie, grazie signor, grazie. Ular biz bilan ishlashga rozi. Faqat ularga hamkorlik uchun aytmayapman bu gaplarni desam, aynan shuning uchun sizlar bilan ishlaymiz deyapti. Erkin aka, ming bor uzr, men sizdan so'ramasdan bu gaplarni aytmoqchi emasdim, lekin Yashavor Javohir. Odamni qo'rqitib yubordingiz, шеф. Endi menga bosh oyoq sarpi итальянский bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi, italyan sen aytasan.